Yong'in xavfsizligi oyligi doirasida Samarqand viloyatida keng qamrovli profilaktik tadbirlar va o'quv mashg'ulotlari o'tkazilmoqda. Ko'p qavatli uylar va yakka tartibdagi uy-joylar, ijtimoiy soha obyektlari, shuningdek, ishlab chiqarish korxonalari, bozorlar, yirik savdo majmualari hamda aholi ko'p to'planadigan boshqa obyektlarda yong'inlarning oldini olish borasida keng ko'lamli profilaktika tadbirlari amalga oshirilmoqda. Is gazidan zaharlanish va havo gaz aralashmasining chaqnashi bilan bog'liq favqulodda vaziyatlarning oldini olish maqsadida ishchi guruh a'zolari xonadon bo'y tartibida aholi o'rtasida tushuntirish ishlari olib borishyapti. Samarqand tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan ayni jihatlarga e'tibor qaratilib, oylik doirasida tumandagi 74 ta mahallalarda ham profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Unda aholi xonadonlarida bo'lib, yong'inlarning aksariyati kishilarning beparvoligi, yong'in xavfsizligi qonun-qoidalariga rioya qilmasliklari va bolalarning olov bilan o'ynashlari natijasida yuzaga kelishi mumkinligi va shu sababli kutilmaganda yong'in bo'lganda qanday harakat qilish kerakligi yuzasidan tushuncha berib o'tildi. Shuningdek, tuman kasb-hunar maktabi, isitish qozonxonalari ko'zdan kechirilib, mas'ullarga kerakli topshiriqlar berildi.